Dünya mamlakatlarda xizmatlar bozori iqtisodiyotni harakatlantiruvchi asosiy driverlardan biriga aylanib ulgurgan. Hattoki ayrim mamlakatlar yalpi ichki mahsulotining 90%dan ortig'i ushbu faoliyat hissasiga to'g'ri keladi. O'zbekistonda ham xizmat ko'rsatish va servis sohasi uchun katta bozor imkoniyatlari bor. Ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatimizda 2021-yilda xizmatlar hajmi qariyb 20%ga o'sgan. 2022-yilda xizmatlar bozori hajmini 1,5 baravarga oshirish hamda ushbu sohada qo'shimcha 1,5 millionta yangi ish o'rni yaratish choralari ko'rilyapti. Xabaringiz bor, joriy yilning 22 aprel kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida hududlarda xizmat ko'rsatish sohasi yo'nalishlarini rivojlantirish masalalari bo'yicha videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda har bir hududning o'ziga xosligidan kelib chiqib, xizmatlarni kengaytirish, yangi xizmat turlarini yo'lga qo'yish, ilg'or tajriba va namunaviy loyihalarni joriy etish bo'yicha muhim vazifalar belgilab olindi. Shuningdek, mamlakatimiz rahbarining shu yil 27 yanvardagi xizmatlar sohasini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ham ushbu tarmoqni yangi sifat bosqichiga olib chiqishda muhim dastur bo'lib xizmat qilmoqda. Hisob kitoblariga ko'ra, bu yil xizmatlar sohasi uchun banklar tomonidan kamida 18 trillion so'm kreditlar yo'naltiriladi. Mavzu tafsilotlari muxbirimiz Bobur Esonov sharhida. Bugun O'zbekistonda xizmatlar ko'rsatish sohasidagi yondashuvlar o'zgardi. Yangi tajribalar va o'ziga xos mexanizmlar joriy etilmoqda. Tahlillarga e'tibor qiling. 2018-yilda 170 trillion so'mlik xizmatlar ko'rsatilgan va bu ko'rsatkich 2019-yilda 193.6 trillion so'mga teng bo'ldi. O'sish tendensiyalari 2020-yilda ham davom etib, xizmatlar hajmi 219.9 trillion so'mga yetdi. Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, 2021-yil davomida 283.3 trillion so'm xizmatlar ko'rsatildi. Bu sohadagi o'sish hajmi 19.2%ga teng bo'lganini anglatadi. Biroq bu servis sohasidagi hamma resurs va zaxiralar ishga solinyapti degani emas. Agar mavjud resurslardan samarali foydalanilsa, tarmoq ham iqtisodiy ham ijtimoiy jihatdan o'sish nuqtasiga aylanadi. Ayni shu maqsadda 2022-yilning 27 yanvar kuni xizmatlar sohasini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Maqsad hududlarning o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqib, alohida yondashuv ular asosida xizmatlar sohasini rivojlantirish, tadbirkorlik subyektlarini moliyaviy resurslar va infratuzilma bilan ta'minlash hamda ularga qulay soliq rejimini joriy etish. Turizm sohasi shunaqangi sohaki, xalqni to'g'ridan to'g'ri boy qilish uchun kambag'alchilikni yo'q qilishga to'g'ridan to'g'ri xizmat qiladigan soha hisoblanadi. Sababi turist kelib, biror bir do'konga kirib narsa xarid qiladi, taksi xizmatidan foydalanadi, gidlar xizmatidan foydalanadi. 126 ta kasb bir sayyohga xizmat qilish kerak. Nafaqat xizmat ko'rsatish sohasida, barcha sohalarda ham hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan tadbirkorlik shunaqangi ko'p imkoniyatlar yaratilyapti. Prezidentimiz mana chiqargan qarorlari bilan turizm sohasida xizmat ko'rsatayotgan mehmonxonalar, savdo majmualari, yo'l chetidagi boshqa shoxobchalarga soliq stavkalari aylanmadan ham 1% qilindi. Ishchilarga to'lanadigan soliqlar ham 1% qilib belgilandi. Bu kreditlarni muddatini, grafiklarini endi xizmat ko'rsatish sohalari tadbirkorlari o'zi belgilashi bizani sohani yanada rivojlanishiga katta hissa qo'shadi. Xizmat ko'rsatish sohalarida tadbirkorlikni boshlash uchun haqiqiy jozibador sharoit yaratib berildi. To'g'ri, servis sohasida o'z loyihasiga qo'l urmoqchi bo'lgan tadbirkorlar qo'llab-quvvatlanyapti. Biroq, tarmoqda yangicha yondashuvlarning aks etishi bozor xizmatlari hajmini 2022-yilda 1,5 barobarga oshirish va qo'shimcha 1,5 million yangi ish o'rnini tashkil etish imkonini beradi. Xo'sh, xizmatlar hajmini karrasiga oshiradigan yangicha yondashuvlar nima o'zi? Misol uchun, inson kapitaliga asoslangan kreativ industriya. Xo'sh, bu o'zi nima degani? Kreativ industriya xomashyosiz iqtisodiyot degani. Buni yanada soddaroq qilib tushuntiramiz. Siz suratlarda vodiylik hunarmand Baxtiyor Imomov yasagan avtomashinalarning guvohi bo'lyapsiz. Qo'li gul yog'och o'ymakori yog'ochni qimmatbaho mahsulotga aylantirmoqda. Dastlabki tan narxidan bir necha barobar qimmatroq va qo'shimcha qiymatga ega mahsulotga. Ushbu yo'nalishning o'ziga xosligi shundaki, asosiy resurs inson kapitali.
Ekspertlarning fikricha, kreativ industriya rivojlangan mamlakatlar iqtisodiyotining driver yo'nalishlaridan biriga aylanib ulgurgan. Birgina misol, kreativ industriya Germaniya iqtisodiyoti uchun 100 milliard yevro miqdoridagi qo'shimcha qiymatni taqdim etadi. Va bu moliyaviy xizmatlar 75 milliard yevro, kimyo sanoati 50 milliard yevro yoki energetika tarmog'idan 47 milliard yevro ko'proq degani. Kreativ industriyaning Italiya yalpi ichki mahsulotidagi ulushi 6%dan ko'p bo'lsa, Avstraliyada bu ko'rsatkich 5.7%. Braziliya yalpi ichki mahsulotining 2.6% aynan kreativ industriya hissasiga to'g'ri keladi. Umuman, 2020-yilda kreativ industriyaning jahon iqtisodiyotidagi ulushi 2.3 trillion dollardan oshgan. Davlat rahbari tarafından mana yaqinda xizmat ko'rsatishlar bo'yicha juda katta imkoniyatlar, soliqdagi imtiyozlar berildi. Xizmat sohasi sektori bugungi kunda dunyoda eng asosiy ishchi o'rinni egallaydigan va eksport potensiali va qolaversa turizm sohasiga juda katta ko'mak beruvchi sohalardan bittasi. Agar Turkiya davlat bilan muzokara qiladigan bo'lsak, u aholining 25% aynan xizmat ko'rsatish bilan bog'liq. Bizda ham bu xizmat ko'rsatish sohasini hamma tarmoqlar kesimida rivojlantiriladigan bo'lsa, o'rtacha aholini kafolatlangan ish bilan va o'zini o'sha sohasida rivojlanishi bemalol o'sha 25%gacha ko'tara olsa bo'ladi. Bu bo'yicha bizda mavjud resurs ham bor, davlat tarafidan berilgan imtiyozlar ham bor. Shu imtiyozlarni to'liq, sifatli bizani shu sohadagi tadbirkorlar foydalanadigan bo'lsa, bu xizmat ko'rsatish sohasi ham rivojlanadi. Shuning uchun ham davlat rahbari aynan xizmat sohasini tezkor, keng rivojlantirish yo'nalishlarini qo'yganlar. Savdo-sanoat palatasining tadbirkor uchun taqdim etayotgan yangi platformasi ochiq muloqot formatidagi uchrashuvlarning bu galgisi aynan kreativ industriya egalarini bir joyga to'pladi. Xomashyodan xoli, intellektga asoslangan bunday biznes egalari o'z takliflarini ilgari surdi. Mavjud imtiyoz va imkoniyatlar haqida mas'ullardan batafsil ma'lumotga ega bo'ldi. Oxirgi paytlarda mana shu xizmat ko'rsatish sohasiga juda katta e'tibor berilyapti, chunki bu kichik biznes sohasiga kiradi. Kichik biznesda bu ko'proq aholini, ya'ni ish joylarini tashkil qilishda katta imkoniyat yaratiladi. Savdo-sanoat palatasi hozir o'rganayotgan ishi, ular juda faollashib, shu muammolarni o'rganish uchun tadbirkorlar bilan yakka-yakka uchrashib, dialog tariqasida bo'lyapti. Buni men o'ylaymanki, juda natijasi yaxshi, chunki har birta tadbirkor o'zini hozir uchratgan muammosini joyda bir hal bo'lishga imkoniyat tug'ilmoqda. Xo'sh, biznes egalari yana qanday tashabbuslarni ilgari surdi? 40 dan oshuv yirik har xizmat ko'rsatishi har sohasidagi tadbirkorlarni taklif qildik. U yerda mehmonxona, kreativ industriya sohalarida, hunarmandchilik sohasi, dizaynerlar, konstruktorlar masalasi va aynan teatr sohasidagilarni ham taklif qildik. Bugun juda ko'p masalalarni o'zaro biz o'zimizga bir taklif sifatida qabul qildik. Ba'zi hunarmandchilik sohasi bu yerda e'tibordan qolib ketganligi, ya'ni bu o'sha rassomchilik, art do'konlarini tashkil qilish, ya'ni ularning mahsulotini qay tarzda qanday olib chiqilsa, bu o'sha xizmat ko'rsatish sektori bilan bog'lasa bo'ladi. Ya'ni o'sha turizm sohasiga onlayn sotuvlarni yo'lga qo'yish, chet eldagi ko'rgazmalarda qatnashish, bu to'g'risini aytishimiz kerak, ozgina nazardan qolgani. Bugungi kunda yosh istidodli xonandalarga bir davlat tarafidan ko'mak berilishi, ya'ni misol tariqasida kreativ sanoat sifatida ularga bir imtiyozlarni yo'lga qo'yilsa, bu ham bo'lsa o'sha qo'shimcha imkoniyat beriladi ularning shu sohada rivojlanishiga. Kreativ iqtisodiyotda bugungi kunda agar boshqa davlatlardan solishtirilganda bizda 100% dan o'rtacha 10% foydalanib kelmoqda. Kreativ sanoat bo'yicha alohida bir uyushma, aynan ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha sohani rivojlantirish bo'yicha bu taklif qabul qilindi. Kreativ sanoat rivojlantirish natijasida Shahrisabzdagi hunarmandchilik to'g'risida gaplashdik. U ham juda bugungi kunda dolzarb. Yoki Marg'ulondagi, u ham bir o'zgacha yangi o'sha adressi ishlab chiqarish va adressi dunyo bozoriga onlayn shaklda O'zbekistonning brendi nomi bilan olib chiqish. Ya'ni o'sha kreativ sanoat natijasida bozorga misol tariqasida 2000 dollardan emas, buni 20 ming, 25 ming dollargacha olib chiqish. Kreativ sanoatning asosida inson kapitali, uning intellekti yotadi. IT mahsulotlarini tayyorlash ham ana shunday yo'nalishlardan biri. Ya'ni siz raqamli texnologiyalar yordamida raqamli mahsulot tayyorlaysiz va buning uchun xomashyo umuman shart emas. Boshqacha aytganda, 100%lik qo'shimcha qiymatli mahsulot. Ochiq muloqot davomida IT sohasi vakillari ham o'z takliflari bilan o'rtoqlashdi. Elektron tijorat yo'nalishida faoliyat olib boraman. Bir nechta yo'nalishimiz bor. Birinchi yo'nalishimiz bu IT Kitus kompaniyasi, kreativ industriya bo'yicha mana teatr, kino, konsert yo'nalishlari, ommaviy tadbirlar bo'yicha
Bize Özbekistan'da birinciliğinden bulup elektron biletlerini platformasını tatbik kıldı. Ondan taşkarı bana hazır buddu, ne fakat tiyatr, kino industriyeden, belki milli hunarmançilik, homaşyoları, tayyor tavarlar, ularını kanday kılıp dünya bozoriga olup çıkış boyucayam. Baks oborildi. Bu yo'nalish bo'yicha bizdan taklifimizdan berdi. Ya'ni hozir kunda biz Alibaba.com kompaniyasini agent sifatida O'zbekistonda ish faoliyatini boshladik. Davlatimiz bu narsani rag'batlantirib, ya'ni Alibaba.com platformasiga to'lovini davlat tomonidan subsidiya qilib, ya'ni davlat o'zi to'lab beryapti. Bu juda katta yordam eksportyorlar uchun. Sharhimiz avvalda vodiylik usta yog'ochdan qo'shimcha qiymatli mahsulot tayyorlaganini esga olgandik. Demak, kreativ industriya hunarmandlarning daromadlarini ham bir necha barobarga oshirish imkonini beradi. Bozor xizmatlari hajmini 2022 yilda 1.5 barobarga oshirish va qo'shimcha 1.5 million yangi ish o'rnini tashkil etish bu borada muhim qadamlar tashlanyapti. Ushbu maqsadga erishish uchun aniq mexanizm va moliyaviy manbalar belgilab berilgan. Kreativ industriya ana shunday yangi yondashuvlar aks etgan yo'nalish sifatida o'sish sur'atlariga o'z ta'sirini ko'rsatadi albatta.